Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday naq bo'g'oz qo'y ishqibozlari. Akalar, mana bugun hafta kuniga juma, 2025-yil 14-noyabr. Bugungi videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib turasizlar. Bugun video o'zgacha bo'ladi. Bugunga 50 ta qo'y bor akalar. Ikki partiya chiqadi, xudo xolasa, o'ta ham zo'rlardan, legendalardan chiqadi. Haqiqiy zo'rlari arashallardan, gigantlardan keladi. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. O'sha arzonchilar, optimchilar qishlog'i. Azbek do'stimizni qo'y fermalaridanmiz. Abdulazxon, yolg'izmi charchaman. Assalomu alaykum obunachilar. Aka bugun borib, laykni bosishsin, kommentariyada otangga rahmat deb yaxshi fikrlar yozib qo'yishsin. Narxi bor, portlatdi shuni. Narx sinadi. YouTube'da bo'lmagan narxlar chiqadi, короче. O'ta arzoni mana shu kanalda chiqadi. Mana akalar, arzonlaridan xudo xolasa. Yoshlari ham yosh. Yosh variantlardan qidirgan akalarimizga mana. 4 tish, 6 tish. Qarisi yo'q. Ikkinchi, uchinchi qoringa. Qarisi yo'q. Yosh variantlardan so'ragan akalarimizga videoni jo'natib qo'rasizlar akalar. Mana Buni oq to'yda qarang. jonivor. Kattaligini qarang buni akalar. Qo'y. Legenda. 4 tish. 4 tish akalar. Qushlarini qarang buni. Mashalloh. Qo'llarni ham ko'rsating. Mana akalar, qo'ylar bir-biridan zo'r hammasi, xudo xolasa. Yevishlari sinovdan o'tgan, hammasiniki sog'lom variantlarini. Mana akalar, qo'ydi, qarang qo'ydi, razreslari, hamma joyi cho'tki. Rag'i ham zo'r. Jonivor. Bu ham yosh akalar mana. Yosh. O'ta ham legendalardan. Sog'lom variantlardan xudo xolasa akalar. Mana quloqlar. Mana jonivor. Qo'ydi qarang. Oq quloq Odamni kuchi yetmayapti akalar. Bo'ylari hammasiniki 85 plus, xudo xolasa. 85 chiqdimi? 85 chiqadi hammasiniki. Chiqadi, xotirjam. Gigant akalar qo'ylar mana. Tishlari ham zo'rda. Hammasi yosh variantlardan akalar. O'ta ham legendalardan. Bittadan like bosib qo'yasizlar akalar. O'ta ham zo'rlardan. Dastlabki xizmatlari bor-a? Dastlabki xizmat Toshkentgacha bесплатно yetib boradi. Qo'yilgan Toshkentgacha. narxda yetib boradi. Xudo xolasa Samarqandga boraman, boshqa viloyat, hamma viloyatga chiqazib beraman, kelishilgan holatda. Dastlabki xizmatlari bor. Telefon qilishadi, ish bitadi. U haligi bu ko'rgazmaga yo prank mrank emas. Sotamiz deb chiqadi, sotiladi bu narsa. Hech gap yo'q. Mana akalar. Haqiqiy zo'rlar, legendalari faqat bizni kanalda chiqadi. Ularni ham qarang. Qo'ydi, qarang qo'ydi. Bitta like arisa bosib qo'yasizlar akalar. Mana toza KG Qirg'izdan hammasiniki. kelgan akalar mana. Bu ham Dagi yosh metalni mana o'tgan akalar. hammasi. Muammosi yo'q qo'ylarni. Muammosi yo'q mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Hammasi yosh variantlardan so'ragan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. O'ta ham zo'rlardan akalar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turasizlar. Ikkinchi partiya ham bor-a? 4-chi partiyaga davr bor. 4 partiya qo'y bor. 4 partiya qo'yimiz bor bugun. Ona bolani ham zo'rini, bo'g'ozni ham zo'ri kelgan xudo xolasa. Videoni ko'p chizmaylik, bular narxini ayting. Narxi mabdasalik kim qo'lni ber. Qanchadan? Haligi 6 million 58 bepoyda gaplar. Bunaqa narxlar yo'q. Bunaqa narxlar birovlar kanalda chiqib yuraversin. Buni qo'yiladi 5,5 million so'mdan. O'tib beraman. Barbar aka. 5,5 dan. O'tib beraman. Mana akalar. Qancha o'tib berasiz? Obunachilar telefon qilishadi, o'tib beraman yengil qilib. Shayda o'ting, shayda. Tas, tas. Telefon qilsa o'tib beraman. Shayda o'tavering. Telefon qilsa yana o'tib berasiz. 50 mingdan o'tib beraman desam juda maydachalar. 50 ming, 100 ming yarashmaydi. 100 mingdan o'tdim bo'ldi barbar. 100 ming yarashmaydi. 200 mingdan o'tdim, 200 olishsin mingdan. bo'ldi. Siz obunachilaringiz. 5 million 300 dan. 5 million 300 dan ketadi. Mana akalar 5 million 300 dan ketaveradi O'zbekiston bo'ylab. Telefon qilsalar yana xayrini qilib berasiz-a? Xayri bor. Yana xayrini qilib beradilar akalar mana. 5 million 300 dan. Son 12 birinchi partiyamizga-da. Bitta obunachimizga. Telefon qilishadi. Hammasini oldimdagi odamga o'tib beraman. Lekin bitta ikkita qarabda haligi Tanlab olishga tanlab kelishadi. olishni plusi bor desam, haligi noto'g'ri tushunib qolishyapti. Men telefon qilishsa narx aytsam. Ha. Qo'ydi mana monosi bor edilar. 6 millionga ham sotmayman qo'ydi. Sotmaysiz. Asli. Alohida o'zimga ham 6 millionga ham bermaydi qo'ydi. Optim olsa ketaveradi. Mana mono qo'ylar bor mana. Mana shu qo'ylar 5,5 milliondan bermaydi. Bermaydi. Haqiqiy. Men просто optim chiqaraman, tanlab olishni Ozlardan pilosi bor, xolos, ko'p emas. Ko'p emas. 5,5 millionni yoqqan qo'y tanlab olish. Mana akalar, 5,5 dan yoqqan o'zlaringga, 200 ming qo'shib yoqqan. O'zlaringga yoqqan qo'y tanlab olasizlar 200 ming qo'shib. Kaltak tashlab turib 6 tona olaman desam, o'sha narxda ketaveradi. O'sha narxda ketaveradi. Yana bitta bomba qiling obunachilarga. Yo'q, ablas telefon qilishadi, o'tib beraman o'zlariga. Yana bitta. Ofis olishsin, ofis so'mmadan ozmoz o'tib beraman. Lekin ko'p emas, yo'q ablas. To'g'ri tushuning. Yana bundan keyingi partiyalar bor, bulardan yengilroq qilib beraman ularga ham. Telefon qilishsin, ish bitadi, befoyda ish emas. Bor bor aka, mana akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ydi zo'rini olaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Ikkinchi partiyalarimizga Xudo xolasa o'ta ham zo'rlardan chiqadi. Qo'llarni ko'rsating. Mana jonivor. Mana toza ko'gi hammasi. Hammasi qirg'izdan kelgan. Mana yosh yosh variantlardan akalar. 5 million 300 dan optimga ketaveradi akalar. Bemalol xarid qilishlaring mumkin. Mana akalar, ikkinchi partiyamizga undan ham zo'rlardan, Xudo xolasa, arashallarni tozalaridan. Haqiqiy zo'rlari, yuzlari tiniqlaridan, ideal variantlardan akalar. Mana akalar, o'ta ham ideal tiniqlaridan, Xudo xolasa. Bittadan like deb bosib qo'yasizlar akalar sheytiga. Soni nechta bu yerda? Jonivor, gigant-yu. Bular ham bor-da. Bu ham bo'g'oz. Xudo xolasa. O'ta ham zo'ridan, qirg'iz. Hammasi qirg'izdan kelgan akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi bir-biridan zo'r. Jonivorlar. Bittama-bitta ushlab ko'rsatamiz. Yosh variantlardan Xudo xolasa mana. Jonivor. Silos deb yotibdi bular. Silos deb yotibdi bular. Sog'lom yeb ichlar sinovdan o'tgan a? Yeb ichlar sinovdan o'tdi menda. 5 kun, 4 kun, 3 kun yo'q. Bir hafta ham 10 kun sinab olishaveradi. 10 kun sinab olaverasizlar akalar. Gap yo'q. Qo'ylarga lekin bittadan like deb bosib qo'yasizlar. Issiq jonga garantiya yo'q. Yeb icharni 10 kun sinab olishaveradi. Yeb ichari 10 kun garantiya. Jonivorlar. Qochib ketyapti ular. Juda sho'q. Soni nechta dedingiz? 12 bosh. 12 ta. Bu ham bir pachka akalar. Bitta obunachimizga. Bularning ham yoshlari 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish. Yosh variantlardan. Bitta olsa ham jo'nataverasiz-a? Bitta olsa ham jo'nataveraman. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda bitta olasizlarmi, ikkita olasizlarmi? Farqi yo'q mana. Bittaga ham dastlabki bor akalar. Jonivorlar. Osh. Odamning kuchi yetmaydi qo'ylarga akalar. Mana. Jonivorni qulog'ini qarang, qulog'ini. Jonivor o'ta gigantidan. Mana hamma tomonlama cho'tki qo'y. Tiniqlaridan Xudo xolasa. O'ta ham katta variantlar. Pardoz berib, sifat berib qo'ysa bo'ladi. Obunachilar qanday kelgan bo'lsa shunday olishsin. Ana shunday. Arzonroq qilib sotaylik. Arzon narxlarda akalar, shoshilamiz ammo. Bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turamiz. O'ta ham legendalar chiqadi bugungi qo'ylarda. Xo'sh. Ularning bo'yvasi qanaqa? Qo'ylar 80 plus, 80 plus. Biz lekin 80 plus beramiz. Bo'yiga talashmayman buni. Bo'yi endi prosta uzoq turib oladigan odamlarga 85 chiqadi, 80 ga xarid qilishaveradi. 80 ga olishaveradi. Mana akalar, 80 ga olaverasizlar, 85 chiqadi ammo qo'ylar, Xudo xolasa. Gigantlar. Chiqmasin abla, 80 plus chiqsin, lekin 80 ga xarid qilsin. 80 plusga olaverasizlar mana akalar. Bitta yarimta 80 lik chiqmasa, lekin qo'ylar hammasi 80. Mana akalar, hammasi 80 plus. Xudo xolasa. Sinovlari o'tgan yeb-icharlari, Xudo xolasa. Naq bo'g'ozini olaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana akalar, qo'ydi, qarang qo'ydi. Mashalloh. Mana qo'ylar qancha maqtagani bilan arziydi akalar. Buni hamma gap narxida. Narx qanchadan? Bo'larini ayting. Bular ham nargilar narxida ketaveradi aka. Partiyadan partiyaga narx arzonlaydi. Yo'q, yo'q. Bir xil-da o'zi. Qo'ylar pashti bir xil, ammo o't berasiz bularni ham. Bo'ldi, 50 ming emas, 100 dan o'tdim. Bor bor aka 52 da. Yarashmaydi dedim. Yo'q, yo'q, 52 dan bo'ladi, ketaveradi ablas. 5 dan beradi obunachilar. Yo'q, yo'q, 5 dan kam bo'lib qoladi unda ablas. 50 ming qo'shib beramiz. 50 ming 100 ming bo'lsa gapirmayman. Buni qarang, 5 million 100 mingdan olsin. 5 million 100 dan. Bor bor aka, mana akalar. 5 million 100 dan shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Naq bo'g'oz variantlaridan soni 12 dona. 3 partiyamizga ham bor-a? 3 partiyamiz ham bor. Videoda oxirida ko'rishsin, qo'chqorlari ham bor. Qo'chqorlari ham bor akalar. 5 million 100 ming so'mdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Yo'qolsam 3 partiyalar ko'rsatamiz. Optim olsin 5 million 100 ham nagli turibdi. Yana bomba. Ekan bu yozishadi kommentariyada. Yozishadi. Ular bor. Hamma olaman desa o'tib beraman. O'tib berasiz. Telefon qilsa mana xayrini ham qilib beradilar. Yana o'tib beradilar akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Akalar 3 partiyamizga bittadan like-ni bosib qo'ysalaring arziydi qo'ylar, haqiqiy. Gigant variantidan so'ragan akalarimizga. Mana. Birinchi, 3 qoringa. Birinchi, 3 qoringa bo'g'oz. Ha? Aha. Mana akalar. Lazmini qo'yladi, qarang. Qo'ydi, qarang, qo'ydi. Juda qochib ketyapti bular. Bu jonivor. Mashalloh. Qo'ydi, qarang, qo'ydi. Bitta like-ga arzisa bosib qolsinlar akalar. Quloq qarang. Quloq, qarang, quloqni. Yuzlari. Voy jonivor, yosh. Ko'kda ham o'ta noyobidan. Noyobidan. Ha. Ola qo'ydi ham qarang qurishni. Mana akalar. Jonivorni qarang, jonivorni. O'ta gigantidan va. Ha, iye. Noyob Obunachilarga ikkita olib keldim, ilindim obunachilarga. Jonivorni qarang kattaligini, belini. Hamma tomonlama cho'tka akalar qo'yamiz. Biror joyda nuqsoni yo'q. Bunday qilsa ham qo'l yetmaydi lan. Bunday qilishdi, to'g'rimi? Ana jonivor, otga o'xshaydi. Dumbalarni ko'rsatdim. Dumbalarni qarang, dumbalarni. O'ta kattasidan va. Ha, iye. Jonivor, kalla ham juda katta ekan. Narxi bor, o'ta yo'rveraman. Narx sinadi bugun. Ha. Bu qo'ylarni o'zi asli 7 millionni o'zim sotmayman. Sotmaysiz. Ha. Lekin obunachilarga o'ta arzon qilib beraman. Suv tekin bo'ladi akalar bugun. Ishqi oshchilikqa olib keldim, sotaman mana shu ikkovini obunachilarga ilindim. Mana jonivorlar. Bo'ylari 85 chiqadi, xudo xolasa. Nariginiki 80 plus, buniki 85. Bunisi 85 plus, bunisi 80 plus. Mana qo'ydi. Qo'ydi giganti. Mana akalar. Ikkalasi ham bir-birisidan zo'r. Yuzlarini qarang, buni yuzlarini, quloq qarang. Toza Edilboy. Edilboy bu. Ha, bu Arashan emas lekin, bu Edilboy. Edilboy. Arashanni Arashan deb sotamiz, Edilboyni Edilboy deb sotamiz aka. Qo'ydi qarang. Gigantidan, xudo xolasa. Bu ikkalasi ham bo'g'oz-a? Ikkovi ham bo'g'ozda xolasa. Azbek videoni ko'p cho'zib yubordik. Buni narxini ayting, tas. Narxini Abdulaziz 13 millionga beraman, 6,5 millionga ikkovini. Obunachilarga 6,5 millionga ketaveradi. Bo'larini ayting, bo'larini. 100 ming, 200 ming bepoyda Yo'q, umuman unaqa gapirmayman. Bo'larini ayting, 500 tortishmaydan ming qilib. o'tdim, 12,5 millionga dastlabki 12,5 millionga ketaveradi. Ketaveradi. Mana akalar, 12,5 millionga naq bo'g'oz gigant variantlaridan. Xudo xolasa, zot olib ko'paytirib yuraman degan akalarimizga. Mana akalar, oxirgi partiyamizga yiriklaridan, uyda turgan variantidan bular. O'zim uyimda qo'ylari bolalari. Xudo xolasa pulini yengil qilib beraman, Puli dehqonchilik. yengillaridan, mana dehqonchilik, xudo xolasa. 3 dona soni qo'chqor ishqibozlariga bular akalar. Bir-biridan zo'r qo'chqorlar. Mana akalar, qo'chqorlar sho'q, aqa-baqa qochib ketyapti. Videoni ko'p cho'zmagan holda uni narxini ayting, tas Azizbek. Xullas, bozorda sotishyapti 4 million 42 qilib. Unaqa narxlar aytmang. Yo'q, unaqa narx yo'q. 4 milliondan o'tib beraman bo'ldi mana. Obunachilarga 4 milliondan o'tib berasiz. 4 milliondan o'tib beraman bo'ldi, ket. Kami bor, 4 milliondan chiqdi deb qo'ysa 12 million. Kami bor. Kamini shayda ayting. 200 ming o'tib beraman mana obunachilarga. Yo'q, 2 3 ta qo'yga 200 ming. Bo'ldi, 39 dan bo'ldi bor-baraga ketdi. 39 dan bo'lmaydi. 11,5 millionga sotdim obunachilarga. 11,5 millionga ketaveradi mana akalar. 3 dona qo'y 11,5 million so'mga yiriklardan, haqiqiy zo'rlardan. Ablas, sog'lig'ida o'ylab qolishmas, erkak. Qo'chqor bular akalar. Erkak. Quloq g'oshlari butun. Xudo xolasa yeb ichlari sinovdan o'tgan. Qo'zi-ya bular. Qo'zi hammasi. Akalar bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turasizlar.